Sizlarga aytuvdim a, saharligi osh, somsani issiqqina qilib Shitirdan заказ beringlar deb. Mana endi ishtahanglarni ochaman saharlik. Bunaqa payli joylaridan degandek. Mana buni qaranglar. Ozgina u yoqqa siljib qolibdi. Issiqqina somsa. Somsalarni chiroyliligini qarang. Вообще qisirlab otliqib yotibdi somsa. Chitir chitir. Gap yo'q. Judayam chiroyli. Endi saharlik qilib olamiz. Hammaga yoqimli ishtaha saharlik qilayotganlar qazilari bilan, mana bu yerda салатик lari bilan qaranglar, achchiq, соленый, qattiqli salat gap bo'lishi mumkin emas. Просто servis 10 100 baho. Hoziroq endi manimcha уже kecha.